Ariqda suvlarni oqib turishini qarang. Qanaqa so'lim, bahavo joylardan sizlarga 21 sotixli yer hisobida arzongina uy joyi sotyapmiz, xudo xohlasa. Mana ko'ryapsizlar, 3 xona qurib qo'yishgan, lekin buni hisoblashmayapti. Endi sotig'ini 1330 dollardan hisoblashyapti. Endi hisoblab oling, 21 sotixli. Mayli, qiynab o'tirmayman. 28 ming AQSh dollari so'rashyapti, mana ko'rib turgan chegarangizgacha mana. U tut qator, mana bu yog'i kartoshka kovlangan joygacha. Mana shu joylar. Yaxshi baho, so'lim joylar. Xudo xohlasa asfalt bo'lar ekan mana yo'llari. Suvlar oqib turibdi. Orqalar mana chorvachilik qilishga imkoniyatlar zo'r. Xullas, Qo'yliq Food Cityga 30 kilometr, Food Cityning o'ziga 26-27 kilometr taxminan uzoqlikda. To'ytepaga 16-18 kilometr uzoqlikda. Xullas, mana shu joylar. Bitta like deb olsang, arzongina yer. Tanishlarga, yaqinlarga kim bo'lsa, qat'iy nazar o'shalarga jo'natib qo'ysangiz, kimdir uy olishga sababchi bo'lib qolasiz. 28 ming AQSh dollari, manzil Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani, Chegara mahallasi. Xudo xohlasa mana shu joy sizga nasib qilsin.